Otni qanday boqish kerak va qaysi mahal suvni berish kerak va necha mahal cho'p berish kerak? Bu ko'pchilikni qiziqtirgan savol. Unday bo'lsa ketdik. Ko'p cho'p bilan, ko'p yem bilan ot o'zgarmaydi. Ya'ni rejim bo'lmaguncha ot o'zgarishi qiyin bo'ladi. Do'stlar, rejim tushaymiz, otda rezultat qilamiz. Saharlab 6:07 da, ya'ni 6 bilan 7 ning orasida sahar payti mana bunchadan biz otga solib qo'yamiz. 9 dan 10 gacha suvarsiz bo'laveradi. Allergiyam cho'pga boradi, esdan chiqib qoldi. Qayerga ketyapsiz deb so'ramang do'stlar. U obedga 12 dan 1 gacha yana cho'p. Uni olishgan bu. Shomdan keyin o'shim shirin bo'lib ketadi. Hidlari chiqib. Do'stlar, temamizga aytamiz. 12 dan 1 gacha cho'pni berdingiz, soat 3 dan 4 gacha suvini bersangiz bo'laveradi. Sovuq mahalda 2 mahal, yoz mahalda 3 mahal bersangiz bo'laveradi suvni. Va 3-mahali o'sha 5 dan 6 gacha bo'ladi. Undan keyin yana jinda suv bersangiz bo'laveradi. Suv berib bo'ldingiz, kechasiga keyin jiyan cho'p solasiz. 12 larga yaqin yemini bersangiz undan zo'r bo'ladi. Yemdan keyin albatta yana jinda cho'p solib qo'ying. Mana bunday otlarimiz qurib qolmasligi uchun do'stlar, albatta dabavka, vitamini, minerallardan yemiga qo'shib beraylik. Yoki bo'lmasam obedga cho'piga qo'shib sabzi, olma qo'shib berib tursak, undan da zo'r bo'ladi. Agar meni fikrim sizlarga to'g'ri kelgan bo'lsa, meni qo'llangan usullarim to'g'ri kelgan bo'lsa, men xursandman. Agarda o'zgacha boqadigan bo'lsangiz, albatta kommentariyga yozib qoling. Balki men undan foydalanaman. Balki boshqa birovlar bilmaganlar foydalangani savob bo'ladi, ham zo'r bo'ladi. Bir-birimizga albatta yordam qilaylik.